Jizzaxdagi Asr Plaza restoran va mehmonxonasini old tarafi. Ionimus deymiz, bir xilla Shamshod, bir xilla hamisha bahor. O'shani barigi mana shunaqa yozi bilan kuygan. Korpuslarda ham shu ahvol. Shamshod va yanada yaxshiroq, yomonroq muammo, yaxshiroq problema. Hop, Fatina bariga mana shunaqa qilib qo'ygan. Bularga hozir dorisini sepdik, Xudo xolasa natijasini yana ko'rsatib qo'yamiz.